Bugungi kunda Ostonadan Oqtepaga yuborilgan shifokorlar Umid bolalar uyidagi 6 nafar xodim uchun imkoniyati cheklangan yosh bolalar bilan qanday ish olib borish haqida o'qituv ishlari olib borilmoqda. Mutaxassislarning aytishicha, bunga qadar bosh miya falaji bilan jabrlanganlarga reabilitatsiyalash yiliga bir marotaba Ostonada olib borilar edi. Endilikda har oy kerakli yordam ko'rsatilib turiladi. Ostonadagi reabilitatsiyalik borborlardan kelgan adistlar tajribasi bilan bo'lishib, Bizdin kızmatkerlerge bir jumalık okutu işlerin jürgüzüştü. Mından arı bir top nerf oğruları menen jabırkaan baldarıbız kezek kutup kıynalbastan kaysıl uwakta bolbosun darigerdin jardamını ala alışat. Undan tashqari bolalarni reabilitatsiyalash uyida Montessori bo'limi ham ochilgan. Ushbu joyda bolalarning imkoniyatlari oshirilib, ovozlarni, ranglarni ajratishni o'rgatishadi. Bu yerdagi materiallarni aksariyat qismini Umid bolalar uyining xodimlari tomonidan qo'lda tayyorlangan. Logopedning aytishicha, bolalar ushbu xonada atrof-muhit bilan tanishishadi, bir-birlari bilan yaxshi munosabatda bo'lishni o'rganib, so'zlashish qobiliyatini rivojlantirishadi. Ayni damda Umid bolalar uyida 60 dan ortiq bola bor. Ularning 21 nafari imkoniyati cheklanganlardir.